Assalomu alaykum saboqdoshlar. Hozir biz 8-darsda muzokarasini qilamiz. Biz bugungi darsda asosli grammatikalardan badal, mubaddal haqida to'xtaldik. Badal, mubaddal. Undan boshqa grammatikalar asosan biz ilgirki soatlik darsimizda azroq so'zlab o'tgan grammatika bizga yangi bo'lgan grammatika badal. Sizlar bu bugungi darsda tushunmagan mazmunlar bo'lsa tashlasanlar, uchoq qadar men mau badalni qisqa tushuntirib o'tay. Unda bo'lsa, badal degan nima deganda, odatda arab tilida ilgirisiga ergishib keladigan ergashgich ismlar deb 4 dona ism bor. 4 turlik ism bor. Bu badal ana shu 4 turlik ismninki birisi. İlgiristik ism qana qiladigan ergishadigan. İlgiristikga ismi qaysi jihatda ergishadi? Birinchidan bu harakatda ergishadi. Ya'ni i'robning harakatida ergishadi. Peş okulgan bo'lsa, ilgiristik isim peş okuladi. İlgiristik isim zivar okulgan bo'lsa, zivar okuladi. İlgiristik isim zir okulgan bo'lsa, zir okuladi. İkinciden sonda ergishadi. Ya'ni ilgiristik isim birlik bo'lsa, birlik, ikkilik bo'lsa, ikkilik, ko'plik bo'lsa, ko'plik keladi. Üçüncüden cinsda ergishadi. Ya'ni ilgiristikga isim erlik bo'lsa, erlik, ayollik bo'lsa, ayollik keladi. Dördüncüden iniqsizlikda ergishadi. Iniqsizlikda ergishadi. Iniqsizlikda. Ya'ni ilgiristikga isim iniq bo'lsa, iniq bo'ladi, iniqsiz bo'lsa, iniqsiz bo'ladi. Endi bu isim qanday isim? Ya'ni bu badal degan qanday isim? Buning grammatikalik xususiyati 4 xil jihatda ergishgan ilgirkiga ismga. Bunun qanday xususiyati, qanday ahamiyati bor jumlada deganda, bunun ahamiyati bu ilgiristik so'zligi ehtimollikni ko'taradi yoki izohlashga tegishli bo'lgan uqumsizlikni izohlaydi. Masalan, hozir sizlar ko'rayotgan hadar rajulu tajirun degan bu jumla qaraydigan bo'lsak, bu savdogar degan gap. Endi bu yerga men ar-rajulni akami hada tajirun desamchi, bu savdogar degan bo'ladi. Endi bu yerdagi bu deganning kim maqsad? Cho'ng odammi, kichik odammi degandek har xil nimalar bor, ehtimolliklar bor. Har xil ehtimolliklar bor. Mana endi bu yerda men haza tajirun desam bu ehtimollik bo'ldi. Men bu shu ehtimollikni ko'tarish uchun ar-rajulu degan so'zni akirsam, hazar rajulu tajirun bo'ldi. Bu vaqtda bu yerdagi ehtimolsizlik, ya'ni uqumsizlik izohlashga tegishli bo'lgan hukm qanday qildi? Ko'tarildi. Mana buning bo'ladi badal bo'ladi. Chunki bu ilgiristik, ya'ni haza degan so'zni nimani ko'tardi? Ehtimolni ko'tardi, uqumsizlikni ko'tardi deymiz. Demak, badal deganimiz ilgiristik so'zdan ehtimollikni yoki izohlashga tegishli bo'lgan uqumsizlikni ko'tarish uchun keladigan so'z. Odatda bu badal eng ko'p holatda ism ishoratlardan keyin keladi. Shuning uchun deymizki, ism ishoratdan keyin kelgan alif lamlik ismni bo'ladi, ko'p hollarda badal bo'ladi. Badal. Shu ism ishoratning ma'nolangan bo'ladi, badal e'longan bo'ladi. Hadar rajulu tajirun desak, bu savdogar. Bu yerdagi rajul badalni musoldi, rajul hazan musoldi, badal bo'ldi deymiz. Bu shunga o'xshash. Mana bu badal qaramoqqa tushunishsiz qilgan bilan buni tushunmak qiyin emas. Ammo bugun so'g'an savoddoshlar mundaq bir savolni so'radi. Bu biz badalni mubaddalga, ya'ni izohlang'ich ismga 4 xil jihatda ergishadi dedik. Endi bu harakat birinchidan harakat jihatda ergishadi ekan. Unda bo'lsa, bu rajulu pesh o'qildi. Bu haza zivar shaklda o'qilib qoldi-ku desa, bu yerda sizlarga eskartib qo'ydigan bir gap, arab tilida ozg'ina bir bo'lik ismlar bor, o'zgarmas ismlar, qetib ketgan ismlar bor. Bular o'zgarmaydi, qat'iy qilmaydi, o'zgarmaydi. Ammo bu garchi o'zgarmasimi, buningki o'rni bo'ladi. Ya peshlik o'rni bo'ladi, yoki zivarlik o'rni bo'ladi, yoki beshiga harf jar kirib qolsa, zirlik o'rni bo'ladi.
Gerçi özgermesi biz bunun şu urunda da perz kıptıp şu boyunca muamele kılımız. Mesela bir yerde er-reculunu peş okuduk. Nim için? İzahlangıcı yani mubeddelge eğişiş için. Bir yerdeki haze peşemez ko dese bu haze peş orunda da. Çünkü bir yerde bu mubtada. Mubtada degen yani ige. İge degen hem okuludu, peş okuludu. Şunun için bu peşlik orunudu boğaçka, bu ketip ketken isim boğaçka, yani özgermez isim boğaçka özgermeydi ama peşlik orunu boğaçka şu boyunca muamele kılıp bunun bedelini kanda keltirimiz peşlik bilen reculu depço keltirimiz deymiz. Reculu dep peş bilen keltirimiz deymiz. Bu şu boyunca bunu. Demek bedel degenimiz ilgirisdiki sözge 4 xil cəhətdə əgişidigan əgəş isim. Birinciden harekette yani zever zır da geçiyor, peş da geçiyor. Zever zır peş da geçiyor. İkinciden san da geçiyor. İlgirisdiki söz birlik bolsa birlik, ikilik bolsa ikilik, köplük bolsa köplük. Üçüncüden cins da geçiyor. İlgirisdiki söz erlik bolsa erlik şekilde, aylık bolsa aylık şekilde geliyor. Endi dördüncüden iniq iniqsizlikta. Beşinci söz iniq bolsa iniq halatda elif bilan bilan keladi. Masalan haza degan bu degan söz iniq. Muayyen bir narsani ko'rsatdi. Shunda-ku. Gerçi bunda ihtimolliklar bo'lsa-mu, lekin muayyen narsani çok ko'rsatdi. Iniq. Shunga elif bilan bilan qayni bilan keladi? Iniq holatda keladi deymiz. Mana bu badal. Shunga hazaninki bu o'rni jihatda pash deb qaraymiz. O'rin jihati qanday pash deb qaraymiz. Başka tushunmagan mazmunlar bo'lsa, başka tushunmagan mazmunlar bo'lsa savol so'rasanglar bo'ladi. Bu yerda bir savob dishimiz, mundaq bir savol so'radi. Hadal baytu lit-tabibi deydi. Deki aslisi li at-tabib deb bo'landi deydi. Yo'q, unda olmaydi. Hadal baytu lit-tabibi degan bu öy doktorning degan bo'ladi. Bu yerdagi hadal baytudagi el baytu bilan bo'ldi, hazaning izohlovchisi bo'ldi. Chunki bu doktorning desam, bu nima doktorningki? Bu öy doktorningmi yoki mashina doktorningmi yoki bir kitob doktorningmi ehtimolliklar bor. Ama hazal baytu desam, bu öy desam, bu yerdagi öy degan so'z hazani qanday qildi? Texmi izohlab ehtimolliklarni ko'tardi. Shunga biz buni badal deymiz. Endi sizning sualingizga kelsak, bu lam biz bugün öğrengen temlik yani igidarchilikning lami. Lamın temlik deymiz igidarchilikning lami. Bu har qanday bir narsa kirsa igidarchilikni bildiradi. Masalan, hadal baytu lit-tabib desek, bu öy doktorning, demek öyni doktor qanday qildi? Igidarchilik qildi. Hadal kitabu li Xolidin desek, bu kitap Xolidning degan bo'ladi. Bu kitap Xolidning. Demek bu bir igidarchilikni bildiradi. Masalan, lillahi mulkus semavati vel ard desek, Allah yani osmon va zaminning mulki podshohligi Allohning degan bo'ladi. Yani igidarchilikning nimasi? Lami. Javob tushunishlik bo'lgan bo'lsa, boshqa savolinglar bo'lsa, so'rasanglar bo'ladi. Başka sorular var mı yoksa arkadaşlar? Eğer bulmasa şu lit-tabib deb yazışı to'g'ri. Biz kitapta lit-tabib deb yazıldı. Lit-tabib deb yazışı to'g'ri çünkü bu lam, fakat lam. Lam. Ya yok bununda li deb yazılgan nima yok? La ya yok. Et-tabib bo'lgandan lit-tabib bo'ladi lamni qo'shsak. Li Hamidin li Muhammedin deganga o'xshash. Bunda hech qanday bir tushunuvsizlik ahvoli yo'q. Ya'ni bu lam, yolg'iz lam, et-tabib qo'shasa nima bo'ladi? Lit-tabib bo'ladi. Allah degan so'zlar qo'shasa lillahi bo'ladi. Bu mu? Yani bir eskertib ko'rsatishga bu bir harfi jar. Yani zirqlug'i harfning qatoridan. Bu kirgan ismning oxirida qanday qiladi? Zirq qiladi. Shunga lit-tabibi deymiz. Lit-tabibi deymiz. Lillahi deymiz.
tushunishlik bo'lgan bo'lsa, boshqa savollar bo'lsa so'rasanglar bo'ladi. Agar boshqa savollar bo'lmasa, bugungi darsimizda bu bunda qarang. Bu at-tabib shunday o elif lamliq. Bu yerda bunda deb so'rabdi. Bu yerda ikkita lam bor, birisi hazb bo'lib tashlab ketamdi deb so'rabdi. Bu bunda. At-tabib. At-tabib. Nima? Doktor degan gap. Bu tabibi degan so'zning ba elif lam ba. Elifdan birisi, lamdan birisi var. Endi biz bununla temlikning lamını qo'shgan vaqtimizda bunun elif bichib ketib, nima bo'ladi? Lit-tabib bo'ladi. İki tane lamba ama bir iki tane lam bo'lsa-mu, gerçi belki ta nömer bo'lg'achqa ta bevosita o'qiladi. Masalan, lit-tabib deymiz. Shunga lit-tabib deymiz. Lit-tabib. Bu yerda ikki tane lamba, yozishtirib ikki tane lamba. Ama bu yerdagi elif qana qildi o'chib ketdi. Chunki at-tabibning oldida hamza elif lamdan birisi bo'tdi, elif tushib ketdi. Biz lamni temlikni akirdik, undan keyin elif lamdagi bir lam qoldi. Biz ekleyen lamı temlikten bir lam, şunun iki lam var. Lit-tabib deb o'qiymiz o'qilishda. Ama yozishda ikki lam yozildi. Qancha tushunishlik bo'ldimi? Ya tushunmagan bo'lsangiz, yana so'rasangiz bo'ladi. Rahmat, tushundim debdi. Sizga ham rahmat. Savobdoshlar, boshqa tushunmagan mazmunlar bormi? Agar bo'lsa so'ranglar. Agar boshqa savolinglar bo'lmasa, aziz savobdoshlar, bugungi darsimizdan muzokarasi mushaqqatli bo'lsin. Kelarki soatlik darsimizda ko'rishaylik. Assalomu alaykum.